Права si yo'q akalar, права si yo'q ukalar, yomon bo'lyapti, sarson bo'lyapti. Imtihonda beti bilan yomon tushyapti, точно tushyapti. Moshina bo'lish akalar soqini bosyapti, yomon sotyapti. Urilmagan, turtilmagan deb o'tkazib yuboryapti, kiydirib yuboryapti. Aka, o, mana olib qo'ying, o'zimiz yillardan bo'lsin. 2003ni bolalari, 94ni bolalari puldor bo'ladi, Simba bo'ladi. PlayStationga kirib olib katta ketadi, yutkizib qo'yadi. Yutkizib qo'yib, jo'stiklardan bahana topadi, chi deb qo'yadi. Qizlarni ko'rib sachlarini gelab taraydi, tupurib taraydi. Aka, mana olib qo'ying, bitta reklamadan bo'lsin. Ko'ksaroyni uylari, sohil bo'yi uylari, дом lar quryapti, chaman quryapti. Bitta pasport bilan kelsa shunday beryapti, arzon beryapti. 60 oyga bo'lib to'lashga foizsiz beryapti, oson beryapti. Andijondan ham, Asakadan ham uylar sotyapti, tezda quryapti. Akalar, 13-oktyabrda Telegram kanalimizda taqdimot bo'ladi. Soat 8 da aksiyada uylar olsanglar bo'laveradi. Dollar purish akalar, dollar purish ukalar, dollar tushyapti, yomon tushyapti. Mana shu profil shapkasidagi Telegram kanalga a'zo bo'ling. 13-oktyabr kuni Xurshid To'rayev onlayn taqdimotda katta aksiya o'tkazadi.